Toshkent shahrida ona va bola salomatligiga atrof muhitning ta'siri mavzusida 11-chi xalqaro ilmiy amaliy konferensiya bo'lib o'tmoqda. Qoraqalpog'iston tibbiyot instituti tomonidan xalqaro hamkorlar bilan birgalikda tashkil etilgan anjumanda 15 davlatdan 30 ga yaqin yetakchi ekspert, olim va mutaxassislar, xalqaro tashkilotlar, shuningdek O'zbekiston Respublikasi tibbiyot oliy o'quv yurtlari va ilmiy amaliy markazlari vakillari ishtirok etmoqda. This is an opportunity for us. Biz bu yerda sohaning yetakchi mutaxassislari bilan birgalikda onalik va bolalik muhofazasidagi asosiy masalalarni muhokama qilyapmiz. Birgalikda kelajak avlod haqida qayg'urishimiz lozim. Negaki, ular jamiyatning eng muhim qatlami. Ularning har tomonlama rivojlanishi, sog'lom o'sishiga to'sqinlik qiluvchi barcha muammolarni birgalikda bartaraf etishimiz lozim. Shuni alohida ta'kidlamoqchimanki, O'zbekiston bu borada to'g'ri yo'l tutyapti. Ona va bola salomatligini muhofaza qilish masalasi muhokamasiga bag'ishlangan xalqaro tadbirda ekologik muammolar globallashuvi, atrof muhit, iqlim o'zgarishi sharoitida kelajak avlod salomatligini shakllantirish muhim ahamiyat kasb etayotgani qayd etildi. I think that we are facing in the world a lot of problems. Aytish kerak, bugun butun dunyo bolalar rivojlanishi bilan bog'liq muammolar bilan yuzlashyapti. Bu atrof muhit va ijtimoiy ta'sir bilan bog'liq. Biz esa bu yerda turli davlat vakillari bilan bu borada qanday yo'l tutishimiz kerakligi haqida fikrlarimizni ilgari suryapmiz. Umuman, bunda dunyo hamjamiyati birlashishi kerak. Dunyo bolalarni himoya qilish uchun ham, ularni kaloriyali oziq-ovqat va albatta sifatli ta'lim bilan ta'minlash bizning vazifamiz. O'zbekiston bu borada o'ziga xos pozitiv natijaga ega islohotlar olib boryapti. Mazkur yig'ilish tajriba, fikr almashish va ilmiy ma'lumotlar uchun o'ziga xos platforma vazifasini o'taydi deyish mumkin. Ona va bola salomatligiga jiddiy yondashuv asosida xalqaro hamjamiyat vakillari tajribasini o'rganish muhim. Xalqaro tashkilotlar, bolalar salomatligi, atrof muhit va xavfsizligi xalqaro tarmog'i, atrof muhit uchun shifokorlar xalqaro hamjamiyati a'zolari butun mintaqada sog'liqni saqlash sohasida muhim ishlar amalga oshirilayotganini ta'kidlab, hamkorlikda qator loyihalarni muvofiqlashtirish zarurligiga urg'u qaratdi. Shuningdek, ona va bola salomatligini muhofaza qilishning dolzarb masalalari, global muammolar, havo sifati, ovqatlanish, atrof muhitning bolalar rivojlanishiga ta'siri kabi qiziqarli ma'ruzalar tinglandi.